بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم رسول صلى الله عليه وسلم غزوتlardagi siyosatlari haqidagi mavzulardan o'tgan darsda Rasulullohni Madinada ayg'oqchilari bo'lgan desak ham bo'ladi, ya'ni Huzayfa radhiyallohu anhu haqida va boshqa sahobalar va ummat o'g'anda musulmon jamiyat İslom diniga bu mavzuda xizmat qilganligi haqida gapirildi. Bugungi mavzuda muallif keltirgan yana bir misol bor, shu misoldan sharhlash bilan kifoyalanamiz. Uhud g'azotida Abbos radhiyallohu anhu tutgan o'rni haqida. Bu mavzu Rasulullohni sallallohu alayhi vasallam nafaqat Madinada balki hattoki Dorul Kufr bo'lgan joylarda ham, ya'ni o'shanda Makka masalan Dorul Kufr edi. O'sha yerlarda ham odamlari bo'lganliklarini bildirish uchun bu mavzu yozilyapti, hozir gapirilyapti. Ya masalan hijrat degan masala bor-ku. Hijrat qilish, hijrat qilmagan odam agar kufr yurtda yurgan bo'lsa ayblanishligi, agar uzrsiz yurgan bo'lsa, yani hattoki mana dinini qoyim qila olmayotgan bo'lsa shuning uchun maloikalar uni azoblab jonini olishi oyatlar bor-ku bu haqida. Bunda sharhlangan mavzular. O'sha narsalardan lekin din uchun yurgan odam istisno qilinadi. Din uchun yurgan odam istisno qilinadi. Shu jumlada masalan Abbos radhiyallohu anhu Rasulullohni Makkadagi ko'z quloqlari bo'lgan. Aslida qissa shundan boshlanganki, Abbos radhiyallohu anhu Rasululloh sollallohu alayhi vasallam amaksi Abu Tolib vafot etgandan keyinoq o'zi Abbos ham Rasulullohga g'amxo'rlik qila boshlagan. Shuning uchun aytdik-ku o'tganda, mana Abu Zar roziyallohu anhu kelib Makkada Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga iymon keltirganda ham keyin chiqib iymonini oshkor qilganda odamlar uni dubboslab o'ldirib qo'yaman deganda Abbos kelib qutqarib oladi 3 kun. O'zi mushrikligida yo'q, hali g'amxo'rligi boshlangan Abbos roziyallohu anhu. Va bu narsa keyinchalik Aqoba bay'atida ham ko'ringan. Madinadan sahobalar to'dasi borib Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga bay'at berganda Abbos o'rtaga tushib shunda odamlarga ya'ni ta'kidlagan. Sizlar hozir Rasulullohni bu kishini nimaga olib ketayotganligini bilasizlarmi? Shuncha odamga qarshi turishlaring kerak deb haligi ulardan ishonch olib olgan. Madinadagi ansorlardan. Ya'ni o'zi Abbosni radhiyallohu anhu Rasulullohning amakilari Abbos, ya'ni bunaqangi o'rinlari ko'p bo'lgan. Shuning uchun ham Badr jangida u kishini mushriklar Badrga olib chiqmoqchi bo'lganda Abbos xohlamagan. Radiyallohu anhu. Men chiqmayman degan. Qo'ymasdan hech bo'lmasa o'tirib turasan o'sha yerda deb olib chiqishgan. Urushmasang ham o'sha yerda o'tirib turasan deb olib chiqishgan. Abbos radiyallohu anhu mana 70 ta asirga qo'shib asir tushib qoladi Badr jangidan keyin. Shundan keyin hali Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sahobalar bilan maslahat qilganlar. Nima qilamiz asirlarni? O'ldiramizmi? Fidyasini olib qo'yib yuboramizmi? Umar radiyallohu anhu o'sha umarligini qilganlar. Hammasini o'ldiramiz degan. Aliga ayting. Akasi Aqilni o'ldirsin. Hamza Abbosni o'ldiradi degan. Yana palonchani o'ldiradi degan. Abu Bakr palonchani o'ldirsin degan. Hamma o'zini qarindoshini o'ldirib chiqadi degan. Ko'rishsin biz qarindoshchilik qilib aliga yuz xotir qilmasligimiz. Bu narsa Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga ma'qul kelmagan. O'ldirgilari kelmagan. Abu Bakr radhiyallohu anhuning fikrlarini eshitganda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam xursand bo'lib ketganlar. Abu Bakr radhiyallohu anhu ularni ya'ni fidyasini olaylik, qo'yib yuboraylik degan. Bizga hozir pul kerak, o'ldirgan bilan nima foyda bo'lar bular degan. Badrdagi asirlar. Fidyasini olindi haqiqatdan ham. O'shanda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Abbos radhiyallohu anhu ga ham fidyani berasan deganlar. O'zingnikini ham, mana u jiyaning Aqil, uni ham fidyasini to'laysan, yana birta qarindoshlari bilan ularniki ham sen to'laysan deganlar. Abbos o'shanda aytadi, "Ya Rasululloh, men musulmon edim" deydi. Dalil bilan men sizlarga urushmadim. Men majburiy olib chiqishdi deydi. Qarang, Abbos roziyallohu anhu o'shanda yo'q, o'zim men musulmon edim ya Rasululloh degan. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlarki, "Amma zohiruk fakana alayna." Seni zohiring bizga qarshi edi, biz bilmaymiz seni ichingni deganlar. Musulmon deymi, boshqami, biz seni ichingni bilmaymiz. Biz bizga qarshi jamoatda kelding sen. Shuning uchun ham aytilmadi, "Man kassara savada qawmin fa huwa minhum." Kim bir qavmni to'dasini ko'paytirib yurgan bo'lsa, o'shalardan hisoblanadi. Zohiriy hukmda. Men musulmondim desa. Shuning uchun Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ham Abbosdan bu gapini qabul qilmaganlar. Pulim yo'q degan Abbos.
Rasululloh aytganlar ki shunda qani haligi Ummu Fazil bilan, ya'ni xotini Abbosni Makkada berkitib yurgan pullaringni yerlar. Ana shunda yo'g'iz aytilganki Abbosga iymon kirgan. Chunki Abbos xotini bilan pulni berkitganini hech kim bilmagan. Ikkalasi xotini bilan pullarini berkitishgan bo'lgan bir joyga. Badrga chiqishdan avval. Har xil korxol bo'lishi mumkin-ku, pullarini berkitishgan bo'lgan. Rasululloh ham shunda aytganlar, qani xotining bilan berkitgan pullaringni yerlar. Amakilari o'shanda yo Abbosning qalbiga o'zi iymon kirgan. Abbos pulni bergan fidyani, jiyanni ham fidyasini bergan, aqindi hammasini o'zining qarindoshlarining fidyasini berib Makkaga qaytib ketgan. Ana shu iymon bilan qaytib ketgan Badr jangidan keyin. Keyin aytilganki, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'zlari Abbosga izn berganlar. Iymonini isor qilgandan keyin Abbosga o'zi izn berganlar Makkada borib yashirinib, iymonini maxfiy tutib, o'sha yerda ish qilib yurishga. O'zini kofirdek qilib ko'rsatib yuradi. Musulmonlar foydasiga ish qilib yuradi. Haligi oyatda ham tasdiq bor Abbos o'shanda o'zi iymon keltirganini. Haligi ana shu asirlar haqida oyat tushgan. Qul liman fi aydikum minal asra. Ayting qo'lingizdagi o'sha asirlarga, iymonni iddao qilayotganlarga. Ya'lamillahu fi qulubikum khayran yu'tikum khayran mimma ukhiza minkum va yaghfir lakum. Agar Alloh haqiqatda iymonlaringni ichlaringda bilsa borligini, sizlar hozir fidyani beraveringlar, Alloh sizlarga undan yaxshisini qaytaradi hal fidyadan bergan to'lagan tovon pullaringdan. Haqiqatda mu'min bo'lsanglar beringlarchi deyapti ya'ni. Alloh sizlarga yaxshi qilib qaytaradi va sizlarni mag'firat qiladi deb. Ya'ni ana shu mushrik safida chiqib kelganlaringni ham. Fidyani ber, mag'firat qiladi, yaxshi qilib qaytaradi ham. Endi buni tasdig'i haqiqatda oradan yillar o'tgan Bahrayndan katta g'animatlar, mollar keladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Shunda Abbos keladi. Ya Rasululloh, bir vaqtlar oyat tushgandi deydi. Yani, beraveringlar, Alloh qalblaringda ishlaringda yaxshilik borligini bilsa beradi degandi. Siz aytgandingiz shunda menga va'da qilgandingiz berishlikni. Mana men keldim, bering deydi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'shanda Abbosga turvangni tashlab ol deydilar. Abbos turvasini yozib soladi tillalar, kumushlar ya'ni ko'taraman desa ko'tara olmay qoladi. Shu darajada ko'p sovurgan. Ko'tara olmay qoladi. Rasulullohga aytadi, yordam berib yuboring deydi, yelkangni tashib yuboring deydi. Jiyanida Rasululloh sollallohu alayhi vasallam haddisini gapirgan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam yordam bermayman, ko'targaningcha ol deydilar. Sekin hali qopni tushirib, yana ozroq to'katdi, yana ko'taraman desa ko'tara olmaydi. Ya'ni yordam berib yuboring deydi, yordam bermayman, ko'targaningcha ol deydilar. Yana qopdan to'kadi ozroq. Oxir to'kib ko'targanicha olib zo'rg'a boshiga qo'yib, yelkasiga qo'yib, hali ketayotganda Rasululloh orqasidan qarab, kulib, ajablanib qarab turadilar. Ya'ni Abbos bu qilig'iga, amakilarini. Ya'ni tasdiq shuki bu yerda hozir, demak, haqiqatda Alloh berdi Abbos radhiyallohu anhu ga, mana olingan fidyasidan ham yaxshi ilikni berdi va hali oyatni tasdiqini qarang endi. Agar ichlaringda yaxshilik borligini Alloh bilsa, demak, Abbos o'shanda haqiqatda ichida yaxshilik bo'lgan, ya'ni iymon bo'lgan. Ya'ni iymon kirayotgan bo'lgan o'zi haqiqatda o'shanda narsiga. Radiyallohu anhu. Shuning uchun Badrdan keyin kishi haqiqatda iymon haligi gapdan keyin Rasululloh unga xabar berganlardan keyin iymon qalbiga o'rnashgan, Makkaga ketgan, Makkada borib berkinib, musulmonlarga ana shu Qurayshning kirdikorini xabar qilib yurgan. Shuni gapiryapman. Uhud g'azovatidan avval Abbos ana shu, keyin Badrdan keyin mana Uhud bo'lyapti-yu. Rasululloh amakilari risola jo'natgan, bitta xat jo'natgan, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga xabar qilgan Quraysh Rasulullohga urush qilgani ketayotganligi. Va Qurayshni quvvatini, adadini ham xabar qilgan. Falon sonlik lashkar ketyapti degan. Bu xatni olgan chopar, Abbos radhiyallohu anhuning chopari, bu xatni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga yetkazish uchun yugurgan, hatto Makka bilan Madina o'rtasidagi masofani 3 kunda bosib o'tgan. 450 km piyoda otda 3 kunda bosib o'tgan. Ya'ni shu darajada yugurgandan da o'zi o'rtacha yuguradigan, yuradigan paytda 7 kun 9 kunlik yo'l bo'lgan u. Makka bilan Madinaning orasi. Lekin mana bu otliq hozir chopib 3 kunda bosib o'tib Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga yetkazgan. Qani qancha qiyinchilik bilan xabar yetkazdi deb. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni o'sha Qubo masjidida turganligida topgan bu borib. Rasulullohga maktubni bergan. Demak, hozir mana Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan tashqarida ham hattoki Makkada ham odamlari bo'lgan. Iymon biriktirib yuradigan odamlar bo'lgan. Ya'ni shuning uchun biz haligi da'vat uslubini shunaqangi tasavvur qilishimiz kerak-da, bu juda katta
ya'ni da'vatda biz natijaga erishmoqchi bo'lsak, shu gapni tushunish kerak-da, to'g'ri tushunish kerak. Masalan, kimlar aytishi mumkin, bizga natija kerak emas. Natija kerak emas emas. Natija nimaga kerak emas bular? Natija kerak, lekin natija uchun amal qilmaymiz biz. Bersa Alloh fa biha va ni'ma, Allohning fazli. Bermasa u ham Alloh taoloning bizga bir sinovi. Lekin o'sha bor imkoniyatni berishga harakat qildirilmoqda. Kerak emaslikka emas. Shuning uchun ham da'vatda bir natijaga erishish uchun albatta da'vat bir sistema bilan bo'lishi kerak. Bir nizom bilan bo'lishi kerak. U boshqadan tomonga qarab tortqilanaverish, har yoqqa qarab hamma bilgan ishini qilib ketaverish bilan bo'lmaydi bu narsa. Albatta bir tuzum bo'lishi kerak. Ana shu Rasulullohning mana tuzumlariki Makkada ham hattoki Abbos Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga shu narsalarni xabar qilib turibdi. Bu o'tgan o'tmishda ham hattoki bo'lib kelgan voqea. Doimiy bir muvaffaqiyatga erishgan qanday bir da'vat tuzumini ko'rsangiz o'tmishda, ya'ni hattoki Muhammad sollallohu alayhi vasallamdan avval ham albatta shunaqangi tuzum bilan bo'ladi. Masalan, Musa alayhisalomni siratida aytdik-ku. Musa alayhisalom siratida u kishini o'zi kelib Firavon xonadoniga joylashishi, endi Firavon xonadonida haligi Alloh taolo Musa alayhisalom qissasida aytgan odamni qarang. Bekorga kelmagan shu gap. وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله qarang Musa alayhisalom Firavn xonadonida o'sib ulg'aygan, endi o'sha Firavn xonadonida Alloh taolo aytayaptiki, Firavn Musa alayhisalom o'ldiraman degan paytda Musa alayhisalom payg'ambar bo'lib keldi, oradan qancha vaqt o'tdi. Firavn ahlidan bo'lgan bir odam iymonini berkitib yuradigan odam deydi qarang. Yaktumu imanahu, ketmon mana. Yaktumu imanahu. Firavn xonadonidan deyapti Alloh bu odam. Bunaqa qaran qasanlarligi odamlar emas edi bu, yoki oddiy haligi bir bechora Bani Isroildagi bir mazlum emas edi u. Rajulun mu'minun min ali Firavn deyapti. U ya'ni u haligi hattoki Firavn xonadonida, ya'ni kerak bo'lsa parlament ichida iymonni berkitib yuradigan odam edi. Yaktum imana. Ya'ni Alloh taolo shuni rajulun mu'minun deb nomladi. Qarangda, rajulun mu'minun ekanligiga min ali Firavn ekanligini teskari qilmadi. Ya'ni uni min ali Firavn ekanligi hech ayb bo'lmadi rajulun mu'minun bo'lgandan keyin. Firavn ahlidan bo'lib yurganligi ham. Ya'ni agar bu odam shu turishida o'tib ketsa boshqa narsa edi, lekin hozir nimaga bu maqtab keltirildi desa, ali Firavndanligi ham buni yoki rajulun mu'minunligi iymonni berkitganligi maqtab keltirilyapti, bitta ishi uchunki u nima ish qilgan musulmonlar foydasiga, ya'ni o'sha iymonni berkitib yurib Firavn xonadonida xo'sh Firavnni o'zini odamlaridan bo'lgan kishi bo'lib yurib kerak bo'lsa, lekin Musa alayhissalom foydasiga o'sha yerda ish qilganki, sizlar bitta odam kelib men mu'minman degan o'ldirib yuborasizlarmi degan. Ana shu gap uchun Alloh qolgan hamma ishini uni maqtadi. Qolgan hamma ishini uni maqtadi. Bitta odam mu'minman deb o'ldirib yuborasizlar. Chunki bu gap oddiy bitta Bani Isroildan odam gapirsa ta'sir qilmas edi Firavnga. Bu hozir Firavnning o'zini parlamentidan edi. Chunki aytdik-ku, Firavn maslahatlashardi ular bilan. Ular bilan maslahatlashib ish qilardi Firavn. Ya ayyuhal mala' deb gapiradi. Voy qavm nima deysizlar deb o'rtaga tashar edi maslahat. Ana u gap haqiqatda Firavnga ta'sir qilgan. Firavnni hattoki atrofidagilarga ham ta'sir qilgan u gap. Shuning uchun ham ular Musoni akasini qo'y deyishgan. Arjih va aho. Bu haqiqatdan to'g'ri, o'ldirish bilan ish tutmaydi degan. Qo'y bular degan. Firavnga aytishgan. Ta'sir qilgan bu narsa. Demak, u o'sha uchun Alloh maqtab keltirdi. Musa alayhisalomga ansorlik qildi o'sha odam. Hali uslubini ham qarang-da, o'sha oyat davomida keladi u odamni. Qanday qilib hali hanuz o'zini bildirmagan. Aytayaptiki oyat davomida ataqtuluna rajulan an yaqulu robbiyalloh fa iyyaka kadiban alayhi kadibu va iyyaka sodiqo yusibukum ba'dhu allazi ya'idukum. Agar bu Musa kazzob bo'lsa, qo'yilar kazzobligi bilan o'zi halok bo'ladi. Ma'lum ki kazzob odam qayergacha boradi. Agar rostgo'y bo'lsa-chi degan. Sizlarga qilayotgan va'dalar hozir musibatlar yetib qoladi degan. Qarang, hozir sixda ham kuydirmay, kabobda ham kuydirmay ish qilyapti. Ya'ni xuddiki Firavnga ham qayg'urgan odam bo'lib qilyapti. Agar hozir rostgo'y bo'lsa, bu haqiqatdan payg'ambar bo'lsa, balo kelib qoladi sizlarga. Xo'p, kazzob bo'lsa-chi degan. Hozir Musa alayhisalomni kazzob deyish qarang. Kazzob bo'lsa-chi deyish. To'g'rimi shu gap? Aslida bu shukr gap bu. Lekin hozir o'sha yerda Alloh shuni keltiryapti. İmanı birikdirib Musa alayhisalom foydasiga bo'lyapti chunki bu narsa.
Kazob bo'lsa kazoblik o'ziga-da, deyapti. Hech bo'lmaganda shunday ish qilish kerak-da hozir musulmon odam. Masalan, bunday bir haqiqatni tarafdori, 100% tarafdori bo'la olmasangiz, hech bo'lmaganda mana shunaqa ish qilish kerak-da. Senga nima? Kazob bo'lsa yo'qoladi o'zi, boshga yetadi o'zi. Haq bo'lsa-chi? Sen adashgan bo'lib qolasan. Hech bo'lmaganda mana shu ish qilish. Alloh mana shuni maqtadi. U demak, bu bildiradiki bizga Musa alayhissalom payg'ambar bo'lib kelganda, ya'ni uni ustiga Fir'avnning xotinini qarang. Asiya. U oddiy bir ayol emas, Rasululloh sallam kamolatga yetgan ayollarning eng sayyidasi deb zikr qilganlar. Alloh taolo Qur'onda uni mu'minlarga zarbul masal qilgan. Fir'avnning xotini. Rabbulloh lillazina amanu imra'ati Fir'aun. Alloh mana misol zarbul masal qiladi shu xotinni mu'minlarga degan. Umuman ummatga ya'ni erkak ayoliga. Nafaqat ayollarga, erkak ayollarga zarbul masal qiladi. Chunki Fir'avnning xotini bo'lib mu'mina bo'lib yura olgan. To'g'ri, endi hozirgi bizning shariatimizda u gap ketmaydi, tog'ut xotini bo'lib yurish. Bizning shariatimizga man qilingan narsa. Lekin endi maqsad bu yerda o'sha xotin maxfiy ushida yura olganida Musa alayhissalomni tarbiyalagan o'sha, Musa alayhissalomga shu xizmat qilgan o'sha ayol ya'ni. Bu bildiradiki, Musa alayhissalom ham Fir'avn xonadonida yashab yurganda Fir'avn bo'lib yurmagan. Payg'ambar bo'lishdan avval ham Musa alayhissalom baribir fitratda bo'lgan. Shuning uchun ham haligi odamni o'ldirib qo'yadi-yu bir urib. Fir'avn xonadonida yashab yurgan davrida ham bir urib o'ldirib qo'ygandan o'shandanoq o'zi haligi iymoni borligini Alloh kishini keltirganda mana. Iymon payg'ambarlar avval albatta risolatdan avval ham iymoni bo'lgan. U kishi aytadi-yu ana, "Ey Robbim" deb gapiradi shunda. "Hada min amali shayton, shaytonning ishini qildim men" deydi. Odam o'ldirib qo'yib. Ey Robbim, menga bergan bu kuch-quvvat ne'mating bilan men bunaqangi zolimlarga yordamchi bo'lib qolishni istamayman dedi. Qarang, toza hali. O'shanda ham toza. Zolimga yordamchi bo'lib qolish, u narsalarni mutlaqo, ya'ni istamaydigan shunaqangi tabiiy, sog'lom fitratdagi mu'min odam bo'lganlar Musa alayhissalom. Demak, Fir'avn xonadonida yurgan paytida yoq u kishi o'zi Fir'avn xonadonining ichidan yemirib ketgan bo'lgan. Bu yerda parlamentida bittasi iymon keltirib o'tiribdi, o'zi Musa alayhissalom tarafdori bo'lib, bu yerda xotini o'zi Fir'avnning to'shagida yotadigan Musa alayhissalom tarafdori bo'lib o'tiribdi. Bu oson o'zicha bo'lib qolmaydi narsa, demak Musa alayhissalom ish qilgan Fir'avn xonadonida yurgan bo'lsa ham. Payg'ambar bo'lmagan bo'lsa ham. Ish qilgan. Bu bizga bilib-biladi-da, payg'ambarlar kelib payg'ambar bo'lgandan keyingina ish qilgan emas, ular undan avval ham ish qilgan ular. Fitrat bilan, aql bilan izlangan. İbrahim Aleyhisselam'ın hem siyrette şunun için Allah Teala'ya kilitirken ayette ulamalar açıkken ki İbrahim Aleyhisselam'ın ki vahiy kilişten aval bugün şu vakıya. Yani İbrahim Aleyhisselam kıyas çıkan da karab herze Rabbi, şu mu Rabbim deydi. Kiyin kıyas batkenden kiyin bat edigenler de yaşkul mümin deydi. Yıldızge karab şu mu Rabbim deydi. Ayge karab şu mu Rabbim deydi. Ulama açıkken ki İbrahim Aleyhisselam bu gaplar peygamber buluştan aval yapırken ve uşa müşriklerge uşan diyem aqliy munozara bilan gapirgan, hatto hal vahiy kelishdan avval. Shu Robbim shu bo'ladi. Botadi, chiqadi. Bulut bo'lsa to'zilib qoladi. Robb shunaqa bo'ladi. Ya'ni aqliy munozara bilan gapirgan hattoki. Fitrat bilan ya'ni. Xuddi shunday hali g'ulom qissasi ham. G'ulom qissasi ham xuddi shunaqa ashob uhdudda. O'sha Fir'avn tuzumi bo'lgan u ham. U ham bitta Fir'avncha tuzumi bo'lgan. U Fir'avn tuzumida ham shunaqa. Hali bola sehrni o'rganadi, boradi. Nimadan rohibdan shariy ilmni o'rganadi. Rohib ham aytadi, sen hech kimga xabar qilma deydi. U ham tamomiy yetilib chiqib, butun el yurtni ishonchiga kirib, hali odamlarni piskurlarni davolay boshlaydi. Odam unga iymon keltiradi hamma. Hatto hali vazir keladi, unga iymon keltiradi ko'zini davolaganda Allohning izni bilan. U shu kufr sistemasini ichki tomonidan yemir bo'lgandan keyin podshohga uni xabar yetadi keyin. Keyin chaqiradi, "Ey bolam, sen shunda kuchayib ketdingmi sen?" deydi. Kurlarda davolayapsan ekan, pislarda davolayapsan ekan. Keyin qarang, mana ochiqchasiga muojaha boshlanadi, yuzlanish. "Men davolamayman" deydi. "Alloh davolaydi." U ichki tomonidan chunki sindirib bo'lgan hamma yo'q. Hozirgi zamon ham xuddi shu Fir'avn tuzumi, xuddi shunaqangi sistema bizni shariatimiz ijozat berganicha shuning uchun ish qilinadi. Bunda ma'lumotchilar ko'payadi, sizni takfirga chiqaradigan,
haligi masalan tog'utni xizmatkoriga chiqaradigan yoki boshqa, agar modomiki siz o'zingiz aqidangizga, o'zingiz tavhidingizga ishonyapsizmi, bu narsada kufr gapni gapirib yoki shirk gapni gapirish darajasiga bormayapsizmi, u narsa sizga zarar qilmaydi odamlarni gapi. Agar sharti dunyoyingiz uchun ishni qilmaysiz, albatta din uchun amal qilasiz. Muammo shundaki, bu ishlarni qilayotganlarda hozir dunyosi uchun, masalan kimlardir shundan bir ijoza chiqarib olish mumkinda bu gaplardan. Mana hozirgi kunda demak advokat bo'lib kirsa bo'ladimi maxfiy, yoki prokuror bo'lib shunaqangi ishlarda ishlasa bo'ladimi, militsiya ishlariga shunaqa ishlarga kirsa bo'ladimi desa, bu narsaga kirayotgan odamlar birinchidan o'zi shar'iy e'tiqodga, bir aqidaga mustahkam bir egami o'zi. Shunaqangi g'ulomdek haligi boshiga arra bilan qo'yib arratda sistem turib yuraveradigan narsaga egami o'zi. Qarasangiz, o'zi bir dunyo uchun bir qilayotgan odamlar bo'lib chiqadi. Bu bir diniy bir bahona bo'ladi, xolos bu narsalar. Keyin bu bitta bir unaqangi nima bilan bo'layotgan narsa emas, ya'ni bu yerda hozir ularni bu sohasiga kirishlikda, ya'ni ochiqchasiga kufrlarni qilishga majbur qiladi. Bu narsa, ya'ni haqida gapirmayapmiz biz qisqasi. Maqsad, ya'ni musulmon odam o'sha kufrni ham hattoki ichida maxfiy iymonini tutib va musulmonlar foydasiga bir ish qilish haqida gapirilyapti. Ya'ni Abbos roziyallohu anhu shunaqa xabarlarni berib turardi qisqasi, ya'ni. Va yana aytadilarki, Abbos va boshqa Makka ahlidan bo'lgan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni shunaqangi odamlari bor edi. Hamma harakatlari, hamma Qurayshning niyatlari va Qurayshning ittifoqdoshlari niyatlarini xabar qilib turardi, deyapti. Abbos va Makka ahli haqida aytilgan gaplar va bu boshqa musulmonlar haqida ham aytilsa bo'ladi. Ular ham shunaqa ishlarni qilgan. Ular boshqa arab qabilalarida yashaydiganlari ham bo'lar edi. Musulmonlarga bir dushmanchilik qilib yashaydigan qabilalarda chekib yashashardi. Yoki fors diyorlarda yashaydiganlar bo'lar edi. Rum yurtlarida yashaydiganlar bo'lar edi musulmonlar. Muallif aytadilarki, to'g'ri, men Alloh taolo Rasuli sollallohu alayhi vasallam bilan o'zi birga bo'lib, Alloh o'zi rasuliga nusrat berganligi, Alloh o'zi yordam bilan madad berganligini uni gapirib o'tirishga hojati yo'q, deyapti. Ya'ni to'g'ri, bizga masalan rasulullohdek bu oson kechmaydi bu narsalar, yoki nusrat rasulullohdek bizga kafolatlangan deya olmaymiz, chunki biz o'zimizni hali iymonimizni Allohga oldi qanaqangi bir narsaga bir egaligimizni bilmaymiz biz, ya'ni. To'g'ri, deyapti. Lekin payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'zlari o'rinlari bilan shu hamma nusrat talab qilgan idotni qilganlar, shuni tushuntirmoqchimiz, deyapti. O'zlari bosh bo'lib shu nusrat talab qilgan hamma e'dodni qilganlar, deyapti. O'zlari bir yaxshi qudva bo'lganlar o'zlaridan keyingi kishilarga. Hattoki o'sha jihod oyatlarining hammasini o'zlari amaliy tatbiq qilganlar. Shu jumladan mana bu oyatni ham mana. A'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Alloh taolo mana qarang, rahimliligidan o'sha kofirga yetadigan quvvatni tayyorlanglar demaganda, uni biz hech qachon qila olmaymiz, chunki Alloh uni biladi mana. Alloh bilib aytib qo'yibdiki, mastata'tum min quwwa degan. Qodir bo'lgan quvvatlaringni tayyorlanglar. U yog'iga Alloh tavfiqi keyin ishga kiradi. Bu mana shuni tasdig'i, biz yana to'g'ri haligi shubha kirmasin. Yuqorida muallif aytgan gap, ya'ni u payg'ambarimizda bu bizga hech unaqa narsa bo'lmaydi degan gap kirmasin. Agar biz ham mastatotun bo'lgan, ya'ni qodir bo'lgan quvvatni tayyorlasak, tavfiq keyin Allohdan kirishligiga bir qiyomatdan avval mana dalil. Qiyomatdan avval musulmonlar Dajjol sistemasiga qarshi urushadi. Dajjol. Hozirgi kufrlar qo'ying buni. Hozirgi kufrlar. U Dajjolga qarshi urushadi musulmonlar. Dajjolga qarshi urushilayotganda, ya'ni bu butun dunyoga qarshi urush bular. O'shanda Rasululloh aytganlarki, musulmonlar shu darajada qamalda qolib, Baytul Maqdisga qamaladi. Baytul Maqdisga qamalib, o'sha yerda ular bomdod namozini o'qib turganlarida Allohga iltijo qilib, yalinib yolvorib, hamma yoqdan Baytul Maqdisni yahudlar o'rab olgan. Dajjol boshchiligida yahudlar. Bu yahud sistemasi Dajjol chiqib, Dajjol o'ldirilmaguncha sinmaydi. Bugungi mana shu dunyoni zulm bilan boshqarib turgan sistema. Dajjol chiqib, o'sha Dajjol bilan qo'shib bo'lib o'ldirilmaguncha sinmaydi. Lekin qarangki, o'shangacha baribir musulmonlar urushdi bo'ladi. Hatto shu darajaga boradiki, musulmonlar Baytul Maqdisga qamalib, hamma tomonni yahudlar ularni qurshab turganda deganlar, bomdod namozida Iso alayhissalom tushib keladi. Bomdod namozida Iso alayhissalom tushib kelib, bomdodni o'qiganlaridan keyin eshikni ochib, Baytul Maqdis eshigini tashqariga qaraganlarida
hani ki Daccal o'sha tuzdek o'zi erib ketadi deganlar. Tuzdek o'zi erib ketadi. Agar tak qilsa ham o'zi erib ketaradi, lekin mu'minlarda qalbiga shifo bo'lsin deb Iso alayhissalom Daccalning orqasidan quvib borib, Babulud degan joyga borganda nayzasini sanchib Daccalni o'ldiradi. Ana shu Daccalni o'ldirgandan keyin haligi voqea boshlanadi. Rasululloh hadisda aytgan: "La taqumu sa'a hatta tuqatilul yahud." Qiyomat soati qoyim bo'lmaydiki, toki yahudlarga urush qilmaguningcha. "Hatta yaqulu shajaru wal hajar ta'ala ya muslim waraya yahudiyun faqtulhu." Hattoki o'shanda daraxt va tosh tiliga kirib aytadiki, "Kel ey musulmon, mana bir yahud meni orqamda bekinib o'tiribdi, o'ldir" deydi deganlar. Mana qarang. Ana shu joy hozir biz mavzuimizga. Musulmonlar bor idodni qilib u oxirgi lahzagacha turib bergan. Endi kofirlarga hali o'tgan darsda aytganimizdek, butun xalq biz bilan ishlayapti degan bo'lsa, bor idodni qilib turganimizda butun koinot biz bilan ishlaydi. Butun koinot biz bilan ishlaydi. Hatta yaqulu shajar. Hatta degani shuki, hamma narsa biz bilan ishlaydi, hatto tosh u daraxt ham. "Kel meni orqamda birikni o'tirib o'ldir mana" deydi. Bugungi kunda qanday mana butun insoniyat musulmonlarga qarshi ishlayotgan bo'lsa, alhamdulillah tosh u daraxt ishlagani yo'q hali musulmonlarga qarshi. Lekin unda ana shu tosh u daraxt hattoki Allohning o'zini inoyati bilan bizni foydamizga ularga qarshi ishlaydi. Shuncha balodan keyin lekin mana shuncha sabr, shuncha sobitlikdan keyin musulmonlar bor idod qilgandan keyin mana o'shanda yer yuzi tamom yahudlardan xolis qilindi. O'shanda keyin tamomiy nasroniylardan xolis qilinadi. Iso alayhissalom boshchiligida, Mahdi boshchiligida xosh sindiradi, to'ng'izni o'ldiradi deganlar. Jizyani qabul qilmaydi. Ha, demak, ungacha nima bo'ladi desa, ungacha hali hadis bo'ladi. La tazalu ta'ifatun min ummati zohirina alal haqq yuqatiluna alal haqq. La yadurruhum man khadalahum aw khalafahum hatta yati amrulloh. Al amrulloh ta murod ana shu. Ummatimdan bir toifasi haq usti zohir bo'lib bardavom urush qilaveradi, qilaveradi, qilaveradi. Ularni yordamsiz qo'yganlar, ularga muxoliflar ularga zarar bermaydi to Allohning amri kelguncha. U nima Allohning amri ana shu. Iso alayhissalom tushib Dajjalga qarshi urushib, ular yo'q qilinguncha. Ana shungacha nima bo'layapti ekan mana qarang. Sobit turish kerak, xolos. U biz o'taveramiz, yangilar kelaveradi, o'taveramiz, yangilar kelaveradi. Bizdan avval ham o'tishgan, bizdan mana qarang masalan bundan bir 20 yil avval, 30 yil avval, ya'ni bugungi kundagi islom sohasida da'vatdami masalan yoki jihoddami qudvo bo'lib yurgan olimlarmi, da'vatchilarmi, tolib ilmlarmi yoki mujohid amirlarmi masalan dunyoni bugungi kunda hali qo'rqitib turgan o'shalar bundan 20 yil 30 yil avval kimni tushida bor edi? Biroq tushiga ham kirmagan edi u odamni. U vaqtdagi amirlarni, o'sha vaqtdagi amirlar ham masalan, ular ham g'am qilib yurardi. Nima bo'ladi endi hozir? O'sha yo'qolib ketamizmi yoki biz yo'qolib ketsak keyin nima bo'ladi? U narsa, ya'ni ularda ham shu qiynagan savol. Lekin ular ham tushunardiki, bu narsa bizga qolgan narsa emas kun. Alloh bu o'zi chiqaraveradi. Bugun ham kimlardir berida turibdi, o'sha ummatni larzaga keltiradigan, ummatni shu kofirlarni larzaga keltiradigan odamlar hali kimlardir berida turibdi, o'zi bitib qo'yilgan narsa, undan xotirjam bo'lish kerak. To'xtamaydi bu yo'l. Hali pushida turibdi, u ayollarni ichida turibdi kerak bo'lsa hali bu odamlar. Tug'ilmagan ham hali. Yoki kerak bo'lsa bugun chaqaloq hali ular. Qadari bitib qo'yilgan ular. 20 yil, 30 yildan keyin keladi, ana shu gaplarni ular gapiradi keyin ko'rasiz. Bu yo'l shunaqa davom etaveradi. Qachongacha desa o'shangacha. Ish qilinadi faqat xolos o'shangacha. U kimdir o'shani Allohning nusrati bilan natijasini ko'radi, kimdir bo'lmasa ajrini oladi ketadi. Ana shu latazalu degan. Ana shu abdollar degan. Bir hadisda keladi: "Latasubbu ahlash-sham fa inna fihimul abdal." Hadis isnodida maqol bor, lekin ma'nosi to'g'ri buni. Shom ahlini hammasini ham so'kavermanglar. Ularda ichida abdollar bor. Abdollar degani almashuvchilar. Biri o'ladi, keyingisi keladi. Biri o'ladi, keyingisi keladi. Lekin ahmoq qavm bu kofirlar yoki munofiqlar hech tushunmaydiki shu narsani, qarangda ajib ya'ni. Ular shu itdek halloslab yuguraveradi, o'ldirdim deganda Alloh boshqasini chiqaraveradi. Almashtirib o'rniga. Xotirjam bu yo'l shunaqa ketadi. Faqat ish qilgan ish qilib qo'yadi, xolos shunda mana. Yo'l shunaqa ketyapti.
Ha kimdir 5 yil keyin o'layapti, kimdir 5 yil avval o'layapti. Ha tamam mana bo'lgan gap shu mana. Butun dunyoda bo'layotgan gap, qiyomatgacha ham bo'layotgan gap shu. Xo'p, qisqasi aytayaptiki, mana Alloh taolo oyatda buyurgan narsa mana. Vaydullah mastatot. Biz nima qilishimiz kerak desa, mastatotun bo'lgan quvvat tayyorlash kerak. Shuning uchun hali yo'lda chiqadigan hali nimalar bor? Hozir men aytayapmiz-ku, hali hadisda ham la tazurruhum man xolafahum aw xazalahum deganlar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Muxoliflar ham va ularni yordamsiz chetda qanday bo'ladi ekan deb qarab turuvchilar ham ularga zarar bermaydi. Ya'ni shuning uchun siz o'zingizni haq ahli deb bilsangiz, tamom yurish kerak oldinga qarab. Hech qachon eng katta meni o'zim ham masalan tan olib aytaman, yo'l qo'ygan xatoim va keyin keladigan odamlarga ham men shuni o'zim nasihat qilib aytaman. Hech qachon mana qanglarga chiqayotgan oldizdan yopishayotganlarga umuman parvo qilmaslik kerak. Raddiyalashib, yoqalashib tarash umuman. Ana bir vaqtlar bir nimalar bo'lardi, kanallar yomonlab yotib chiqib, rad qilib, qani qaysi qoldi bu? Qaysi qoldi ya'ni? Lekin alhamdulillah yo'l davom etyapti. Yani, bu biz ishlarni qilganmiz yo'q hali. Lekin o'sha kelajak avlodga ibrat bo'lish uchun gapiryapman. Yani. Ana shu hadisdagi ma'noki la tazurruhum man khazalahum aw khalafahum. Ularga muxolif bo'lganlarmi, ularni yordamchisi deb qarab turayotganlarmi chetdan hech zarar tegmaydi. Agar o'sha yo'lga ilashib qolsak mana o'sha karvonga. Karvon uzoq ketadi bizni. Ular o'zi hammasi qolib ketaveradi. U hozir bo'lgan e'dodni tayyorgarlikda amal qilmaslik kerak. Alloh taolo oyatda shunga buyurgan. Aydullohum masatotun min quvva, qodir bo'lgan quvvatni tayyorlanglar va min ribatil khayr. Otlarni tayyorlanglar. Turhi bu nabihi aduvallohu aduvakum. Ular bilan Allohning dushmani, o'zlaringning dushmanlarini qo'rqitasizlar va ulardan boshqa sizlar bilmagan, biz bilganlarni qo'rqitasizlar, ya'ni munofiqlar. Toki popugi pasayib yuradi. Ularga ishlamoqchi bo'lib yurgan bo'lsa ham, popugi pasayib yuradi qo'rqib. Va bugungi kunda mana shu idod yo'qligidan shunaqaki, ya'ni tilimiz shu darajada qisilganki, qo'rqmasdan bizga munofiqlik qilib kofirga ishlagan odam bizni oldimizda xotirjam yuraveradi. Hech narsadan qayiqmaydi. Yuziga aytsangiz ham kerak bo'lsa, u butun el yurtni oldi fosh bo'lgan bo'lsa ham uni sotqinligi xotirjam yuraveradi. Nima qila olasan deb kelsa, o'zingizga ham aytaveradi. Qo'yinga nima keladi deydi. Shu darajada sotqinlar xotirjam. Chunki umuman e'dod yo'q. Umuman bizda sistema yo'q, tuzum yo'q bizda. Mana shunaqa holat. Alloh taolo aslida shuning uchun nafaqat dushmanni, hattoki mana shunaqa munofiqlarni ham mana. Va oxirina min dunihim degan boshqalar ham bor ulardan. La ta'lamunahum, sizlar bilmaysizlar, nahnu ana biz bilamiz degan. Alloh ya'lam. Va ma tunfiqu min shay'in fi sabilillah yuwaffa ilaykum wa antum la tuzlamun. Alloh yo'lida nimaniki nafaqa qilsanglar bilinglarki, sizlarga zulm qilinmagan holatda to'liq qilib o'zlaringa beriladi. Ha, ana bu yerda katta ishora bo'ldiki, e'dod uchun eng katta kerak narsa endi mana ta'minot bo'ladi. Ko'rib turibsizki, chunki masalan bitta odamga bunday bir ish qildirish uchun hozirgi kunda xususan butun hammayoq din dushmaniga to'lgan paytda ushlanishi bor, qamalishi bor, chiqarishi bor, uni jo'natishi bor, olib kelish bor, olib ketish bor, hozirgi kunda bileti deydi, vizasi deydi, boshqasi deydi, bitta odamga ish qildirish uchun masalan. U hali e'dod deganda u narsalar boshqa qurolni boshqani qo'yavering, bitta oddiy odamdek o'zi saqlanib bir deb kadr turish uchun qancha tashvish kerak. Har qurolni qo'ying yani. Ha shu uchun Alloh o'shanga tanbih beryaptiki, bunda katta rol o'ynaydigan narsa infoq. Aman tunfiqu min shay fi sabilillah yuwaffa ilaykum antum la tuzlamun deb. Sizlarga zulm qilmagan holatda to'liq o'zlaringa qaytariladi. Ha, va la'alla min ahammi mutatallabatil qital huwa al-kitma. Demak, o'sha urush talab qilgan eng muhim narsa bu maxfiylik deyapti. Bir oltin qoida bor, ma'ruf bir qoida urush ilmida. Qaysiki ummat urush sirini berkitolsa, ana shu ummatgina nusrat qilishi mumkin bo'lgan ummat bo'ladi. Shu bitta qoida bu ya'ni. Qaysiki ummat urushini sirini berkitolmayaptimi, bu ummat aniqki nusrat unga hech qachon imkoni yo'q bo'lgan ummat bo'ladi. Bu yerda ummat haqida gapirilgan gap, shaxslar haqida ham xuddi shunday gapiriladi deyapti. Qaysiki shaxs shu sirini saqlashni biladimi, shu shaxsgina bir ish qila oladi. Hamma yoqqa eshigi ochiq odam hech qachon bir ish qilolmaydi.
Çünkü ümmet şahslardan teşkil topar. Katta bir bino shunaqa zararlagan tashkil topadi. Askarlar ham xosatan shunaqa talab qilinadi ulardan. Eng yuqori cho'qqida bo'lish kerak bu mahfiylikda. Madaniylar ham, oddiy xalq musulmon ham xuddi shunday. Ular ham talab qilinadi eng yuqori cho'qqida bo'lish kerak bu masalada. Chunki askar bu xalqdan tashkil topadi o'zi. Va askarning niyati hech qachon xalqni mahfi bo'lmaydi. Shuning uchun albatta bular o'rtasida biror-biroviga ishonchiga kirganlik, ishonish va mahfiylik bo'lishi kerak. Boshliqlar ham xuddi shuningdek yuqori bir namunaga ega bo'lishi kerak shu maxfiylik haqida. Ana shu maxfiylik sifati bilan sifatlanmagan boshliq, boshqaruvchi hech qachon o'zini kishilarini boshqara olmaydi, albatta u shu jahannamga qarab olib ketadi deyapdi. Ya'ni bir jarga qarab olib ketadi. Va ifshal asrar al-harbiyya xiyanatun bi nisbati lil-madaniyin va al-askariyin ala hadisi. Demak, bu unaqangi musulmonlarning urush sirlarini fosh qilish xalqqa ham, askarlarga ham, hammaga bir xil xiyonat bo'ladi. Bu sirlarni fosh qilish boshliqlarga ham, askarlarga ham, xalqqa ham, hammaga bir xil xiyonat. Ummatni sirini saqlolmaydiganlar uni ummatda bo'lish foydasidan ko'ra dushmaniga, ummat dushmaniga bo'lish foydasi ko'proq deydi. Bunaqangi odamlar, sir saqlolmaydigan odamlar, ummat ichida foydasi bo'lishidan ummat dushmaniga, maslahatiga foydali bo'ladilar. وكفى خزيا وعارا لفرد في شعب يكون وجوده فيها ليس من مصلحة شعبه بل من مصلحة أعداء شعبه. aytibdiki bir xorlik, orlik bir qanday darajada kifoyaki bir odamga bir xalqni ichida bo'lsa-da, o'sha xalqni ichida uni bo'lishi o'zining xalqining foydasiga emas, dushmanning foydasiga bo'lsa. Ya'ni musulmonlarning foydasiga emas, dushman foydasiga bo'lsa. Rubba kalimatin abiratin yahsabuha al-mar'u tafihatan. Qancha-qancha gaplar borki, kishi uni arzimas sanaydi, o'tkinchi bir gap deyiladi. Voqeida bir katta bir askariy bir sir bo'ladi, bir askarlar katta bir musibatiga olib keladi deyapti. Faqat askar, ya'ni har qanday bir shaxs, musulmon ya'ni. Bu janglar tarixi bunga nihoyatda yaxshi bir dalildir. Bunda qancha ibrat olaman, eng kishiga ibratlar bor. Aytayaptiki, islomdagi bu maxfilik din, shuni tushunish kerak. Bizga haligi shunchaki siyosat emas, bu din bu. Qur'on Karim shunga undagan. Mana aytdagi oyatlarda. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shunga amr qilgan. Hamma holatlarda shuni Rasululloh tatbiq qilganlar o'zlari. Va ammo hadislarda Rasululloh rost aytdilar, to'g'ri aytdilar. Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Shuning uchun kishini o'zini bir islomi go'zalligidanki o'ziga kerak emas narsani tark qilishi deganlar. Bu bilish jihatdan ham, bildirish jihatdan ham. Quloqqa shuni quyib, ustidan shu qurg'oshini quyib yuborish kerak shu gapni mana. Yopilsin. Yani bilish jihatdan ham, bildirish jihatdan ham shuni. Kishini islomi go'zalligidanki o'ziga kerak emas narsani tark qilish. Ya'ni o'ziga kerak emas narsani bilishga ham harakat qiling. Kerak emasmi sizga foyda yo bir foyda bera olmaysizmi bilganingiz bilan bilishga ham harakat qiling. Ba'zi narsalar inson bilgisi keladi, ha bilganingiz bilan nima foyda bera olasiz? Biror foyda bera olmaydi, lekin bilgisi kelaveradi. Shunchaki g'arizasi, u shaytondan aslida. Bilib bir joyni do'ndira olmaysizmi? Bilishga ham harakat qilmang. Va bildirishga ham harakat qilmang. Hech narsani o'ziga kerak emas narsani. Arzimas bo'lsa ham hatto keyin. Ana shu Rasulullohning so'zlari ma'nosiki, min husni islamin mar tarkuhu ma la ya'ni. Kishining islomi go'zalligidanki o'zingga kerak emas shu narsa tark qil degan. Eng shu bugungi kunda ana bu ana shu hadisga muxolif narsa bugungi kunda ana bu Facebookchilar. U mutlaqo yot narsa ularni hayotiga bu narsa. Kirib olib, ya'ni hammasini aytmayman albatta. Ana shu o'zini bitta-ikkita shaxsiy muammosi bilan ummatni ovora qilayotganlar. Kerak emas narsalarni tiqishtirib, yozib, chizib ana shu ummatni ovora qilayotganlar. Kirib o'sha yerda tortishib, bir shaxsiy g'arazlari uchun. Endi bir narsa borki, doim yuqorida aytganimizdek, hamma albatta bekorga deb aytmaydi o'zini qilayotgan ishini. Hamma o'zicha din uchun qilyapti, hamma o'zicha bidatchiga raddiya qilyapti, yoki uni sharmanda qilish kerak, jarh ta'dil deydi, boshqa deydi, barobattir deydi. Unaqa narsalar hammada, ya'ni o'zicha bahonasi bor. Lekin bir narsani tushunish kerakki, bu yerda kishi o'zi bilibgina emas, o'zi bilmasdan ham shu dushmanga xizmat qilishi mumkin-da. Buni tushunish kerak. Masalan, hozir bu yaqinda aytyapti. Hammasi bularni deydi, bir mulla aytyapti ya'ni.
O'sha Rossiyaga boryapti-da, u yoqqa boryapti, bu yoqqa boryapti-da, o'sha yerda ishlab yurgan asnosida internetga kiradi. Birinchi bu eshitayotgan narsasi ana shular darsini eshityapti-da, ana shundan keyin yo'ldan adashib ketyapti. Endi bu hozir bu gapni o'zicha dinga xizmat qilish uchun gapiryapti. Lekin bu ahmoq, bu hayvon bilmaydiki, ha shu seni shu gaping sababdan sen guvohlik beryapsan oldinda o'tirgan ana itlargaki, o'sha qachon bir odam endi Rossiyadan kelsa, seni shu gaping sabab olib kelib tekshirtirilyapti o'sha odam. Tekshirilib, kerak bo'lsa azob berib bo'yinga qo'yilyapti shuni endi. Sen eshitgansan shuni. Ketmoqchi bo'lgansan sen endi, hijrat qilmoqchi bo'lgansan sen. Jihod qilmoqchi bo'lgansan sen. O'shani eshitgansan deb kerak bo'lsa majburlab bo'yinga qo'yilyapti seni shu gapingni deb. Qanaqa bu kerak bo'lsa johil odamni ham endi telefondan shu narsa chiqib qolsa Rossiyadan kelganligi uchun o'sha olib kirib tekshirib o'sha qiynalyapti kerak bo'lsa. Bu notavon ahmoq tushunmaydi. Valdirab nima deyotganini bilmaydi. Guvohlik berib haqiqatda kufrga xizmat qilayotganini bilmaydi. Ishlayapti u haqiqatdan. U shuning uchun u bechorani biz tushunamiz. Undan yaxshi tushunamiz buni. U baqirib aytaveradi men ishlamayapman deydi. Lekin o'zi bilmaydi ishlayapti u. Ahmoqligidan ishlayapti u. Hattoki ochiqchasiga o'zi men ishlayapman demasa ham ahmoqligidan ishlayapti u. O'sha guvohligi sabab ishlayapti u. Bu musulmonlar ham shu. Bugungi kunda ana shu o'zi dinni himoya qilayapman, boshqalib chiqib uni buni yomonlab birov-birovni yurganlar ham. O'zi bilmagan holda dinga qarshi ishlayaptilar biz. Va hasbul muslimul haq an yata'assa bin nabiyil karim alayhi afdalus salatu vassalam va illa fahu muslimun jughrafiyyun aw mudda'in lil islam aw muttaham bi annahu muslim aw muttahimun bi annahu muslimun wal islam minhu bara. Shuning uchun musulmon kishiga lozimki payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga ergashish kerak mana. Shuncha narsa mana siyratda bor. Bo'lmasam bu odam jo'g'rofiy musulmon. Yoki islomni iddao qilgan odam. Yoki islom deb o'zini iddao qiladi, islom undan baridir deyapti. O'tgan darsda aytganimizdek. Jo'g'rofiy musulmon degani shuki, geografik musulmon. Ya'ni haligi odamlar shunaqa o'lchaydiki hozir. Mana 30 million O'zbekiston aholisi musulmon aholi. Palon million Qirg'iziston aholisi musulmon aholi. Tojikiston aholisi palon million musulmon aholi. Yer yuzida 1.5 milliard musulmon bor ekan. Ya'ni geografik musulmonlar bular hammasi. Ya'ni bunday hali kofirlar chizib berib qo'ygan xarita bilan o'lchanayotgan musulmonlar. Bo'lmasa bu odam mana shunaqa musulmon bo'ladi deydi. Agar Rasululloh mana shu yo'llarini tushunmasa. Vallohu a'lam, mana shu yerda to'xtaymiz, yana bir darsimiz qoldi inshaalloh.